Bu o'zi ochiladi. Mayli, xo'jayin, yaxshi boring. Yangisi kelib qoldi. Voy, eshitamiz, qani? Bir kun bo'rini oldiga quyon boribdi-da, Aha. "Men sendan qo'rqmayman" debdi. Ha? A quyon gapirishni bilmaydi-yu. Yomon yumor kuchli deb bilasizmi? Avaz Oxundan ham kuchlisiz. Burjubaga konsert qo'yasizmi? Jinnimasa qanaqa Avaz Oxun? Rus komik aktyori Yuriy Nikolindan ham kuchli. Oh, Yuriy Nikulin oyga birinchi chiqqan fazogir, adashtirma. Sen aytgan aktyor Yuriy Gagarin. Eh, Bu o'shaning uchun ham oddiy ishchida, bu тупой hali ham. O'z ustingda ishla, menga o'xshab boshliq bo'lasan keyin. Bu o'zi yopiladimi? Yopib qo'ying, yopib qo'ying. Oling xo'jayin, ey, питание ni zo'r qilasiz. Sportsmenlar ham bunaqa питание qila olmaydi. Hamma narsani qo'shib yeyverasiz. Endi nafsingiz ham yomonda sizni, xo'jayin. Bir oylik hisobot qani? Kecha topshirdimi, xo'jayin? Xato hammasi. Ha, bir oydan beri yaxshilamayapsan. Boshqa ish topaver o'zingga. Xo'jayin, man tilim qursin, noto'g'ri gapim. Mana shu tilimni stolga qo'yaman. Mushuni urib jingalak qilib qo'ying, xo'jayin, kechiring mani. Yomon hazilkashsan. Sen kelsang zerikib qolamiz. Qol, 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 bo'p, bo'p, qol, qol. Hisobotlarchi, xo'jayin? Ha, bir varaq qog'oz turadi. Sen baribir do'ndiraver, ya, men o'zim hal qilaman. Ol, ol. Yomonda bu. Xo'jayin, ajratilgan mablag'ga stadionni qurib bitkazdik. Mana tappa tayyor. Yaxshi, yaxshi. Bitta turtishib yubordi ekan. Tur, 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 tur. Tur. Golmi, gol emasmi? Gol, xo'jayin. Sen kelajakni ko'rasan. Ket, Qani? xo'jayin. Qani? Gol, xo'jayin. Qaysi golga o'xshar? Ronaldo. Yo, yo, Roberto Carlosni burrat tepgani 1-1 bo'ldi. Men futbolni tushunmayman, xo'jayin. Yana bitta tepinchi, ber to'pni. Orqamasa tepib Bo'ldi. Mana, xo'jayin. Tepi. Tepi. Gol bo'lmadi. Gol, xo'jayin, gol. Bu emas ворота, mana turgan hammasi bor-ku. Shu ворота. O'zi ham 9 ga urdi, xo'jayin. Gap yo'q, xo'jayin. Kun og'ir o'tdi bugun, a. Ha, вообще. Ozgina ishlab ham qo'yaylik bo'lmasam bugunga. Ha, ishlaymiz, ishlaymiz. Xo'jayin, lalaki o'g'lingizga bo'ri boyvachchaga. Ha, yo'q, manga olib keldingmi deb o'ylab. Xo'jayin, yomon hazil qilasizda. Xo'jayin, bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Ko'rinishi ozgina o'zgargan, lekin sifatida katta o'zgarish bor. Namlikni o'tkazmaydi, yumshoq, botmaydi. Eng muhimi, xom ashyosi chet eldan keltirilgan. Xo'jayin, paxtalarini aytmaysizmi? Yumshoqda. Paxtani gapirib, yengil paxta qo'yib olyapti. Ay, ay, yo, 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 unaqa emas, xo'jayin. Ha, sen ko'ngilni olishni bilasan. Sen zammiding? Ha, ha. Ha, unda zamligincha qolib turaver. Nimaga, xo'jayin? Ha, endi undan tepasi manman-da. Ya, to'g'ri, to'g'ri.